Bugün sözlemek olan temam ayollar köp sıraydigan emçek raki, matka raki ait yeni kızlık noktalar ve diagnoz davalashda üzerine hazır kalan tadqiqatımızda sizlerden azraq bunu hazırlaşmakçı. Rak karakterlik istatistik taraqqiyat ilmisi nazar salgan vaqtimizda hazır dünyada ayollar raki desek, emçek raki, matka boyun raki, ten raki qatarlıqlar hazır günden gün geçip barmaqda. Her yıl 3% köpeyip degan statistik analizlerim var. Bunun içinde hem de müşkül keserlikli kırıpta olup, ahir hayatından ayrılıp atqanlar az emas. Taraqqiy qilgan devletler bilen taraqqiyat basqıçlı devletlerini seliştirgan vaqtimizda tövendikidek keserlerge kırıptal buluş nispeti bilen müşkül keserlik bilen hayatından ayrılış nispetini seliştirgan vaqtimizda taraqqiy qilgan devletlerde 4'ten 1 keser müşkül keserlik kırıptal bulup hayatından ayrılmakta. Taraqqiy qilib devletler qaraganda bu xil keserlikler kırıpta bulup hayatından ayrılıp atqanlar qaraganda 20-50%'den artık keserler hayatından bu xil keser kırıpta bulup hayatından ayrılmakta. Hem de bu emçek raki degen nima deganda oldidan emçekniki normalni mashu anatomiyalik tuzilishi to'g'ri azroq tanishib o'tishga to'g'ri keladi. Ayollarning bu emçek bo'lsa, emçek tugmasi, emçek neytisi, andan keyin emçek kichik bezlari mayqatlimi şudaqlar kökrek çok muskuldan ibaret bulup adette köpünç Allah'da 90% emçek neytisi de emçek rak peyda buldu. Emçek küçük bezleri bolsa 5%'ın 10% etrafında emçek rak peyda buldu da biz mesela ayollar maşı hamildar olan vaxtımız köpünçmüş küçük kanalda küçük şahçıda peyda bulup sütnemiş neyce arqılıq bu vaxtlar yetkizib verildi. Ayollarning emçek raki, emçekning qurulmuş qarab, ichki qismi, tashqi qismi qarab, emçek rakining %% o'xshash bo'lmaydi. Emçek raki ko'pincha holatda emçekning sirtqi qismining shu o'rinda 50% atrofida emçek raki bo'ldi. Pastki sirtqi qismida 7%. İşki kısmında 22-14% buldu da mavu emçek rakının etraf kengayıp ketken. Yani may kısmı kaçı bağlan bir sampul bulup bulan sizlerge gösterdim. Hem de emçek rakı diagnoz koyulganda qanday holatlar yuz berdi degan narsani ko'rib olaymiz. Odatda mana mashinaga o'xshash, cho'ng kichiklik jihatdan farqlanadigan anadan keyin emçek rak bo'lgandan keyin bu rak normalni hujayrani ichiga tortib ketadi da mushkil o'zgarish bo'ldi sirtqi ko'rinishi. Ya'ni birisi yolliq shakllik, masalan ayollar homildor bo'lganda sutni normal bol bo'voq yetkazolmay turib qilib yolliq bo'linish bo'lgan o'xshash shunday bir xil holatda mushkil rak paydo bo'ldi. Ya'ni birisi bizning Uyg'urda ko'p chiqadigan shu pajatsiya deb qo'yamiz. Maşı emçekning tugmasida qaqashlar chiqadi, qon yoki astag'fir jarang deb narsa chiqadi da ayollar bunga diqqat qilolmaydi. Oxiri davolash fursati o'tkazib qo'ygan ayollarning dayanchi. Ana bu xil kasalliklar qanday diagnoz qo'yishga bo'ldi degan vaqtimizda hozir dunyo miqyosida shu PCH deb qo'yamiz, anadagi mammografiya mashg'ul usullar orqali bunun qanday o'zgarishlar borligini ko'rib diagnoz qo'yamiz. Masalan, mavi bechoda ko'rinish bo'lib, buning ko'langiniki, cho'ng kichikligi, sustligi yoki qarligi, atrofdagi normal hujayralar bo'lgan munosabatga qarab, bu qaysi xil tipdagi, qaysi xil tarkibdagi rakligiga diagnoz qo'yib, buning davolashini bor. Ya'ni birisi mammografiya deb qo'yamiz, bu Amerika, Yaponlarda intayin ko'p ishlatiladi. Buni Uyg'urlarda asfaltda hazır umumlashib ketmadi. Masalan, Yaponlar bo'lsa 35 yoshli yuqori ayollarning hammasiga yilda bir qatim tekshirish fursati bor. Shundan burun bayqashma intayin jiq. Ya'ni biz MRI deb qo'yamiz. CT. Mushkil asablanishni orqali bu ayollar emçek rakiga diagnoz qo'yishga bo'ldi. Yani biz PCH orqali
Maşı rakı qarab turib, körüp turib, şu xil orundan suyuğulup yoki hücayra turib, müşxilni qaysi şu xil suyuqlikni rak hücayrasi bormi yo'qmi? Yani bir ahvol müşxil nima hücayrada qaysi xil tipdagi rak deganlarni bilib olishga bo'ldi. Ma'u bir xil ko'rinishi bo'lib, bu dastlabki bosqichdagi emchak raqining bir xil ko'rinishi bo'lib, avval men sizlarga ko'rsatgan neychining ichidagi rakdan derak berdi. Endi emchak rakini davolashda qaysi xil usullarni qo'llandi deganda, emchak rakini hozir men esim kelsam 80-yillarda bizdagi o'quvchi vaqtlarimizda asosiyatdan 100% butunlay hozir sizlar ko'rgandek keskinlik asosiyatdir. Umumlashganda bizning Şinjan universitetida Şinjan tebabiyatda nima Resmi kasalliklar doktorxonasida müşxil davolash usulini tamomil qadar bakan. Hatta men bu yil tekinlardan vaqtimda yana müşxil davolash usulini hozirgacha qo'llanilib turibdi. Masalan, taraqqiy qilgan davlatlarimizda Amerika, Yaponiyada hozir bu xil davolash usuli asosiyatdan qo'llanmay, shu o'rindagi rakba o'rinni avaytib, asosiyatdan amchakniki asli qiyofatini saqlab qolish asosli hozir davolash usuli kirdi ekan. Nima qilishda qildi degan vaqtimizda endi ayollar bizni aytdi ayollar nisbatan bek muhim esa, buni hamma evetgan vaqtda odatda ma'lum limfning aylanishi, qon aylanishi nurg'ulgan ahvollarda yaxshi bo'lmaydi ekan. Andan keyin ayollarning sirtqi ko'rinishi, masalan, yaponliklar bo'lsa, 10 kirgan ish bor. Bular o'pchi so'rinlarga berib, kiyimlarni yeshib, bunday bir xil oldilarni ichirtish deganlardan biroz ro'yijatdan texmo bir xil kesim bo'ldi ekanda, bu sababim bor. Andan keyin bunu aslidagi shu rakba o'rnini kesib elitib, qolgan o'rinni saqlab qolishmi bu ayollarning go'zalligida qat'iqlik, hamda qo'shimcha bu qolgan atrofdagi yerlarga zaxm yetkazmaslik bo'lishi mumkin. Undan boshqa yana dori orqali davolash, yana ximiyalik davolash, hormonlik davolash va molekularlik nishonlik davolash deb buna xil usuli bor. Hozir dunyo miqyosida yana taraqqiy topgan davlatlarda molekularlik nishonlik davolash hozir asosli bir xil tadqiqot deymizdi deb hisoblandi. Endi maddi tuxumdan raki degan nima degan vaqtimizda oldi bilan buni yana aniqlanib tuzilishlar ajratib bizning ayollarningki ichki a'zosining tuzilishi bo'lib, turbiyoli va maddi og'zi, maddi bo'yni, andan keyin tuxumdan. Ammo shu ichida asosan ko'p chiqadigan rakni eng davolash qiyin bo'lgan rak qaysi deganda tuxumdan rak. Chunki bu rak asosiyatdan dastlabki bosqichda hech qanday alomatlar ko'rinmaydi-da, doktorxonaga kelgan vaqtda ko'pinchisi 70-80% oxirgi bosqich. Bu balkim bizning Uyg'urlar emas, hozir Yaponiyada shu ahvol ekan, Amerikada shunday ekan. Yaqin nurg'un materiallarni ko'rib vaqtim 70% kasal asosiyati 3-bosqichda doktorxonaga kelganda ko'pincha davolash, ximiyalik davolash bilan davolangan, ammo oqibatda yana o'pkaga yo'tkilish, jigarga yo'tkilish orqali hayotdan ayrilgan keslarni chechakka. Endi maddi rakini davolashda asosiyatda qanday davolashlar bor degan vaqtimizda buniki maddi rakining darajasiga qarab turib davolash usuli o'xshamaydi. Maddi rakining dastlabki bosqichlari, andan keyin birinchi va ikkinchi bosqichlari asosiyatdan operatsiya qilish o'rnini elitib, qo'shimcha ximiyalik davolash olib boradi. Ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi bosqichlari bo'lsa, radioaktiv nurlan davolash bilan ximiyalik davolash. Bu asosiyatdan kasallarningki hayotini uzatishdan iborat. Bu ko'p uchraydigan tuxumdan rakining bir necha xil ko'rinishi bo'lib, odatda intayin bizning ko'p chiqaydi, davolash biroz qiyin bo'lgan turlarning biri. Endi bu rak kesimga qanday narsa degan vaqtimizda balki ma'lumotlarni esida bordi, biz kichik vaqtlarimiz, ya'ni men 7 yosh vaqtimda o'ylab baxsam, bir Pokistondagi Mangulik muhabbat deydigan bir kinosi bo'lgan. Men dadam bilan 6 yoshgacha vaqtimdagi shu Michael kinoxonasiga apaga meni ishchan ko'rsam, shu Ruxsor xonimning rak deb qon raki bilan o'lib ketgan shunday esimda bor. Keyin atam 42 yoshda o'pka raki bilan tugadi.
hem şundaq bu nemiz bu rak kichik vaqtimda raktis qandaq kasalki deb o'ylab ekanmanki o'zimni ailasidan bu kasal kelib chiqqan ekan. Men cho'qim bir rak tadqiqotchi doktor bo'lsam degan umid bilan hozir doktor bo'ldim. Endi bu rak qanday paydo bo'ldi deganda o'tavandikidek adeta odamlarniki normal hujayrasi bo'lsa, har qanday bir xil g'idiqlanish, bu g'idiqlanish kimyolik g'idiqlanish, fizikalik g'idiqlanish ve başka semizlikdeyimiz nurgulluğun gıdıklanışlardan adamın normal hujayrasi bunachi parça gülünüp köpeydi de köpeygen vaqtda bunu endi normal holatda bo'lsa bu xil hujayraslik DNA remontluq va remontlangichlar orqali buni tuzatib normal holatda bir sishka bo'lib chiqib bo'lib köpeydi. Yani birsi ma'xil nimaga erishamaganlar odat o'lib ketadi. Endi normal hujayralar yana nemish kuchroq bo'ldi degan vaqtimizda mana shu hujayraslik DNA degan narsa endi mana shu zaxmlangan vaqtda shu normalni tuzitilishga erishamagan g'ayrilik yoki zaxmlangan holatda bunachi bo'linib ko'paydi shu g'ayrilik emas bir yoki yig'ilib odatda rak paydo bo'ldi-da ba'zi biyonlik aslida shunday qaralmoq. Bu vaqtda g'ayri bo'lgan hujayraslikka mashg'ul genlar har xil genlar. Masalan, gen rak paydo qiluvchi gen, rak tormozlovchi gen va remontlovchi genlar da har xil g'ayrilik ifodalanish yuz beradi, shuning bilan rak paydo bo'ladi. Endi men hozir o'zimni qilayotgan tadqiqotim DNA binding protein deb bir ko'payayotgan hujayralarda haddan ortiq ifodalanadigan bir gen bo'lib, bu xil gen shu rak hujayrasida shu ko'payayotgan rak hujayrasida alohida ifodalanadigan bir gen deb dunyoda hozir tanilmoqda. Endi buni biz shu jigar rakiniki avrishkinlarni elib, buningdan normal yoki rak hujayralarini elib, biz mushkil gen bilan shuning bir oilasiga tava bo'lgan genda zodi shu rak jigar rakida qanday ifodalandi degan ko'rgan vaqtimizda bu xil gen jigar rakidami alohida ifodalanib chiqadi ekanda. Biz bu xil tadqiqotning natijasini Mahmud Efendi klinika konferensiyasi ochgan 2005-yili e'lon qilgan. Andan keyin men bu yil yana shu semizlik va boshqa qand kasali, andan keyin qand mayning chiqishi qatorliqlardanmi jigar kasalidan kelib chiqadiganligi. Shunday jigar yollig'ilanish paydo qilib, yollig'ilsin jigar qetishdan rak paydo bo'lganligini isbotlab chiqdi. Shundan qarab bizim yaponlik kasallardagi shu jigarni may qaplab ketgan kasal bilan may qaplangan kasalda bu xil genning ifodalanishi qanday bo'ldi deganni ko'rgan vaqtimda jigarda may qaplab ketgan mayli normal bo'lsin, rak bo'lsin, har ikkilisida alohida ifodalanganligini topib chiqdik. Shunday jigar shu normal bilan jigar rakni solishtirganda rakni texmi qiynab alohida ifodalanadi. Buni bu qitim shu Hepatology International'da maqol qilib e'lon qildik. Endi bu xil holatni mushkil genninki rak hujayrasi va normal hujayralarda nima qilmoqda ifodalandi? Zodi bu nima bilan munosabatli deganda bu xil genni qo'zg'atuvchi qurilmasida zicholatga CPG aylandi deb qo'yamiz. Mushkildagi methylation mezilanish va mezillanmaslik niki mushkil genni tanshab turganligini isbotlab bu maqolani yaqinda bu yil e'lon qildik. Endi men bu xil genning ayollar emchak raki va tuxumdan rakidagi ahvoli va kliniklik ahamiyat qanday bo'ldigandi deb bu xil tadqiqotni qilyapman. Emchak raki 30 bemor, tuxumdan raki 24 bemorni nuqta qilib bu xil tadqiqotni yapdim. Bu xil emchak raki 30 kasalning asosligi klinik fiziologik patologik adayligi bo'lib, bu shu ayollarniki mayli emchak raki bo'lsin, mayli tuxumdan raki bo'lsin, hammasi shu ayollik hormon bilan qattiq munosabati bor. Shunga bu ayollik hormoni bor kasallar, yo'q kasallarda qanday. Shundaqlar bular bu xil kasallikning stage, shu darajasi. Andan keyin bu rakning cho'ng kichiklik bilan davolash intayin munosabatlik, mushkil klinikalik shu
materiallar, şundaqla bu mazmun patologik diagnoz qo'yish. Bu xil masalan nayte kirishib ketgan raklar va dastlabki bosqichdagi raklarda bu qanday bo'ldi? Normalniy hujayralarda qanday bo'ldi deganda, buni amizda bu xil ikki xil genni ximiyalik immunotli ximiyalik ranglash usulida oldin ko'rib baqqan vaqtimizda bu xil identiy gen 58% bu xil emchak rak kasalliklarda ishpanilganligini ko'p chiqdi. Mana shu xil avrishkinlarga hujayralar ishpanilishi bo'lib, ama DCIS deganimiz dastlabki bosqichdagi yana abay ko'rsatganda kelibdi. Emchak neydisning ichidagi raklar bo'lib, buningda alayda ishpanilganligini bayqadik. Endi ma'lumotlar butun hammaga tarab ketgan raklar qanday bo'ldi deganda, buni ancha yaxshi ishpanlanmaydi ekanda. Demak, bu xil gen shu dastlabki bosqichdagi raklar alayda ishpanilganligini bayqadik. Endi bu xil genda mashxil har xil tipdagi raklarda qanday ishpanilgan ko'rgan vaqt, istatistikalik ko'rgan vaqtimizda dastlabki bosqichdagi raklarda 100% ishpanilganligini bayqadik. Buni grafik qilib ko'rgan vaqtimizda yana dastlabki bosqichdagi rakda alayda ishpanilganligini bilib olamiz. Endi buni klinikalik ahamiyati qanday deganini ko'rishga to'g'ri keladi. Klinikalik ahamiyati deganda bu kasalliklarning yeshi. Lekin bu xil rakninki cho'ng kichikligi, boshqa atrofli limfalarga taralmaganligi, shundaqla bu xil kasallar bu o'tish kasalda shu estrogen, prostrogen deb qo'yamiz, mana ayollarga asosli hormon. Bu xil hormonlar ajratib chiqarilayotgan kasalmi yoki to'xtab qolgan kasalmi? Buning hammasiga asosan bir statistikalik tadqiqot elib berib, buni kliniklik ahamiyatini ko'rgan vaqtimizda mashxil gen yosh estrogen va shu hormonning ajralmagan kasallar bilan ajratilayotgan kasallar. Masalan, ayollar 35 yoshdan 50 yoshdan ishib ketgandan keyin bu xil estrogen, prostrogen degan bu ayollik hormoni hamiz tumanlab ketadi-da, asosiyatdan ishlab chiqarilmaydi. Shu ishlab chiqarayotgan yoshlar bilan ishlab chiqarilmagan yoshlar qanday deganda, bu ikkisini o'rtasida alohida statistikalik munosabat borligini ko'rdik. Yeshi bilan andan keyin bu xil estrogen, prostrogen va yo'q kasallarning alohida munosabat borligini ko'rib chiqdik. Undaqda bu xil genning mushkil ishpanilishi shu qo'zg'atqich o'rnining meselenishi bilan meselanmaslik munosabat bormi deganda, buni avrishga ko'rib emas o'rin. Shundaqla shu xil rak kasallarni olib chiqqan MCF deydigan bir hujayra. Biz har xil ko'rgan vaqtimizda yana rakda ishpanilishi intan shuqur bo'lganligi, bu xil meselanish bilan munosabatlik bo'lganligini ko'rib chiqdik. Endi tuxumdor rakida bu xil genning ishpanilishi qanday bo'lganda deb buni ko'rdik. Bu xil tuxumdor rakining har xil tipi bo'ladi. Bu har xil tipida bu ishpanilishi buni o'xshashi bo'lmaydi ekanda. Masalan, hujayraninki muasida deb qo'yamiz, hansiyatgan. Yana birisi hujayraning yadrosida ishpanilish bo'ldi, alayda bayqash bo'ldi. Bu ma'lum tuxumdor rakida bu ikki xil genning ishpanilishi bo'lib, bu xil gen yana tuxumdor rakidami alayda ishpanilgan ekan. Bu DBPA bilan YB1 deganimiz ikkisi bir oilaning bo'lsa-mu, o'xshash bir kasallarda ishpanilish o'xshash bo'lmaydiganligini ko'rib oldik. Endi bu ikkisini solishtirgan vaqtimizda DBPA deganimiz bu gen 100% mana tuxumdor rakida ishpanilganligini bildik. Muaxil bir oiladagi o'xshash tipdagi bir xil genlarda buningda 46% ishpanilgan. Ya'ni bu genning 100% bu ayollar rakida ishpanilganligini isbotlab chiqdik. Bu tadqiqotni yakunlagan vaqtimizda bu xil gen ayollar emchak rakida bo'lsin, mayli tuxumdor rakida bo'lsin, g'ayri ishpanilganligi. Bo'libmi dastlabki bosqichdagi emchak rakida alayda ishpanilganligi, g'ayrilik borligini. Bu g'ayrilikniki shu qo'zg'atqich o'rnidagi meselanish bilan munosabatlik orqali amalga oshadiganligini bilib chiqdik. Bunun klinikalik ahamiyatini qaragan vaqtimizda mushkil kasallikni oqibatdagi diagnoz qo'yish, baldur bayqash va buni davolash berishda intayin muhim ahamiyati bor deb qaraymiz. Tuxumdor
Tuxumdan rakıdaki gayrilik işbadınışını bunundan keyin texim işkirlep tatqiqat ilip berishga to'g'ri keldi deb qarayman. Annalarga rahmat.